Ha bolam, ola qol. Rahmat, Ziyhon. Siz yemaysizmi? Yo'q bolam, sen ye qol. Nima qilyapsiz? O'g'limga ovqat beraymi? Uyalmaysizmi? Ro'zadorni oldida o'g'lingizga ovqat bergani. Uzr. Ro'zami deysiz? Ha, ro'zaman. Ro'zadorman. Uyat, ozgina uyalinglar, iltimos. O'zicha Ronaldo Al Nassrga pul uchun o'tmaganda, jo'ra. Pul uchun o'tgan jo'ra. Uni puli o'ziga mashina yetadi. Pul uchun o'tgan jo'ra. Uyalmaysizlarmi ro'zador oldida birovni g'iybat qilishga? Biz kimni g'iybat qildik? Futbol haqida gaplashib o'tiribmiz. Man ro'zadorman. Ro'zaman. Uyat. Uyat. Ozgina uyalinglar. Bolalar, man ro'zadorman. Ukajon, shu suvlarni mashingacha olib chiqishga yordam bering. Uyalmaysizmi ro'zador odamga suvingizni ko'tartirgan? Man ro'zaman. Uzr. Ro'zadorman man. Uzr. Ro'zaman. Hammaga ayt ro'za tutganingni, hamma bildi o'zi. San bir ro'za tutma ekan ukajon. A biz ham tutyapmiz, lekin hech kimga aytmayapmiz. Ro'za tutsang o'zing uchun tutasan, men uchun emas yoki ana akang uchun emas. Gulul mama, gulul mama.